shu papugayimni, ya'ni Karella deb ataladi. Bu mana hozirgina jufti o'lib qoldi. Eng yaxshi ko'radigan qushim. Hozir egasi keladi. Ishxonamizda, tikuvchilik ishxonamizda qolishardi. Bilmadim, magnitni havo bo'lganigami yiqilib qoldi. Lekin yiqilishidan oldin Karella qushi juda ham nozik qush bo'lar ekan. Ular issiqqa, keyin dim havoga bo'lmasa ekan, yiqilib qolishar ekan. Mana yotibdi, achinaman. Lekin o'lishidan oldin Karella, umuman papugay deymizmi, vesini setkaga ilinib turardi-da, как бы unga o'xshagan setkaga ilinib turardi. Ikkalasi birga juft bo'lib turishuvdi hozirgina. Keyin o'zini o'zi eplolmay boshini qayirib olgancha xirillab turdi qilib. Keyin hayron qoldim. Keyin qarab turdim. Yordam bermoqchi bo'lib, уже yana ko'rimini almashtiramanmi deb nima qilsam, уже yotibdi. Mana shu ahvolda nima qilishni bilmayapman. Nega bunday bo'ldi? Qushlarni yaxshi ko'raman. O'zim ham papugay boqqanman, lekin bu o'lgani jalqa bo'ldi. Mana shu setkalar to'la qushlar edi. Bilmayman nima sababdan o'ldi. Hozir egasi kelsa, rosa xafa bo'ladi endi. Qish mana bu qush jufti chirqirab yotibdi. Endi majbur ichidan setkasidan olib bu yoqqa qo'yib qo'ydim. Hozir egasi kelsa ko'maman. Bu yoqqa tuproq qolib chiqib ko'mmasam bo'lmaydi. Alam qiladi. Yotibdi bechora. Bo'ldi endi juftingiz. Bo'ldi. Juftingizni endi jannatlarda uchratasiz.